Toshkent shahar hokimligining poytaxtimiz markazida xotira maydoni tashkil etish. Ushbu maydon qurilishini 1999-yilning 20-apreligacha tugallash haqidagi taklif ma'qullandi. Xotira va qadrlash kuni bilan bog'liq tadbirlar yuksak axloqiy, ma'naviy saviyada o'tkazilishini, faxriylarga vatanimiz mustaqilligi va shonini himoya qilganlarning barchasiga moddiy yordam ko'rsatilishi aytib o'tildi. O'zbekistonda 1999-yildan beri 9-may 2. jahon urushida Germaniya mag'lub etilgan va G'arbiy frontda urush tugagan kunda xotira va qadrlash kuni nishonlab kelinadi. Bu kunni shunday nomlash tashabbusi O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan ta'sis etilgan. Manguga tinmishdir qalb tug'yonlari. Endi xotirangiz yo'ldoshdir bizga xalqimning fidoyi mart o'g'lonlari. Allohning rahmati yog'ilsin sizga.